ayolni avvalo baxti uni ayol bo'lib dunyoga kelganligi. Ona bu xuddi qo'rg'onga o'xshaydi. Qo'rg'on qanchalik mustahkam bo'ladigan bo'lsa, u qo'rg'onga tahlika soladigan holatlar shunchalik nochor bo'ladi. Ona bu qo'rg'on, ona bu madrasa. Qiz bolani hattoki agar qoida kiritish mumkin bo'lganida men o'zimdan shunaqa qoida kirgizgan bo'lardim oilalarga. Qizi bor xonadonda baland tovushda gapirilmasin deb. Ya'ni qiz bola o'ta nozik, guldan nozik bo'ladi. U jamiyatni davomchisi. Hozir menga kim baxtli deb savol bersangiz, men qizi bor odam baxtli degan bo'lardim. Qizlarga eng chiroyli ismlarni qo'ysinlar. Chiroyli erkalasinlar, toki u o'zini mehmonligini har kuni, masalan, mehmoningizga qanaqa chiroyli muomala qilasiz. Qiz bolani bizda mehmon deydi. Shu mehmonini kutadigandek, kuzatayotgandek har kuni his qilishlik kerak. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Bugun tahririyatimizga Misr davlatidan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf markazi ish yurituvchisi Rayhona Umarova tashrif buyurdilar. Rayhona opa, tahririyatimizga xush kelibsiz. Rayhona opa, sizning faoliyatingiz Peshqadam karvoni faoli sifatida biz juda ham yaxshi tanimiz. Keling bugun shu faoliyatingiz haqida muxlislarimizga gapirib bersangiz. Avvalo Rayhona Umarova kim? Bizga juda ham qiziq bu savol, chunki Rayhona Umarovani biz markazda eng faol ayollardan deb bilamiz. Bugun Rayhona Umarova haqida muxlislarimizga va u kishi olib borayotgan faoliyat haqida muxlislarimizga gapirib beramiz. Rayhona opa, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Avvalo Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Peygamberimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga va barcha ummatga durud salovatlar va salomlar bo'lsin. Taklif uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Rayhona Umarova kim? Avvalo Alloh taoloning quli, farzandlarini sevimli onasi. Qolaversa, mana shu Misr diyoridagi Toliba qizlarimizni ham onasi deb bilaman o'zimni. Keling, o'sha markazda ochilish jarayoni haqida ozgina muxlislarimizga gapirib bersangiz, chunki bu markaz haqida ko'pchiligimiz bilmaymiz va bu yerda sizning faoliyatingiz haqida ham ko'pchilik bilmaydi. Bu tabiiyki hammaga qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Buni eslash uchun 4 yillik orqa tarixga qaytamiz. Men Samarqand shahridanman. Samarqand shahrida Temir yo'l tumanida otinoylik vazifasida ishlardim to Misr safarigacha. Otinoylik faoliyatimda juda ko'p muammolarga duch kelganman demayman. O'zimdan qoniqmaganman. Ya'ni bilasiz, otinoylar doimo tayyor bo'lish kerak. Xalqimizni o'tkazadigan to'ylari, bizda marakalari deyiladi Samarqandda, urf-odatlarimizga bog'liq bo'lgan va milliy madaniy merosimizga, qadim merosimizga ham otinoylarimiz o'z hissasini qo'shadi. Ya'ni bu borada davralardagi suhbatlarga, savol-javoblarga otinoylar doimo tayyor bo'lish kerak. Masalan, o'qituvchining qo'lida ish rejasi beriladi, to'g'rimi? Masalan, aytaylik, ta'lim sohasida mana shu 4-sinfga dars bersa, masalan, yilni boshidan yilni oxirigacha o'qituvchining o'zini rejasi bo'ladi. Otinoyi ham ta'lim sohasida, ya'ni otinoyi borgan suhbatlarda xalq ma'naviy ta'lim oladi va bu yerda hech qanday reja va hech qanday tayyorgarliksiz boradi va albatta jamoat orasidan savol-javoblar bo'ladi. Savol-javoblar sizni jamoat o'ylaydiki, siz din arbobisiz, demak siz bilasiz Qur'ondan, hadisdan juda ko'p savollar tushgan. Men bir yil ishladim va bir yil mobaynida
o'zimdan qoniqmadim, bilimlarimni kamligini e'tirof etgan holatda xalqimni xalqni orasida yurishlik uchun otinoyi chuqur bilimga ega bo'lish kerak. Arab tili mutaxassisi ham bo'lish kerak, Qur'oni Karimni tarjimalarini bilishligi kerak. Fiqhni bilish kerak, sog'lom aqidani bilish kerak degan o'y-fikr Misr diyorlariga yetakladi va farzandlarim, oilamiz bilan Al-Azhar universitetiga hujjatlarimizni topshirdik. Va u yerda o'qiy boshladingiz. Hujjatlaringizni topshirgandan sonra kirmaysizmi, to'g'rimi? To'g'ri. Birinchi ilk o'quv markazlarida tahsil oldingiz. Va u yerda tabiiyki musofir yurtda o'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'ladi. Bu qiyinchiliklar haqida ham ozgina gapirib berasizmi? Va bu o'sha qiyinchiliklar eshitishim bo'yicha ma'lumotlarga ko'ra, sizni o'sha markazni ochishingizga turtki bo'lgan ekan. Shunaqami? Shunday. Bizning xalqimizda chiroyli bir jumla bor. Qiyinchiliklarga nisbatan ishlatamiz, ortda qolgani chim bo'lsin. Chim bo'lsin. To'g'ri. Alhamdulillah. Misr diyorlariga borganimizda birinchi uchragan qiyinchilik tilni bilmasligimiz bo'lgan. Ya'ni o'zimizning diyorimizda biz men aytdim, arab tiliga qiziqishligim, men Moskvada Risolat madrasasida ham o'qiganman. Lekin u yerda rus tilida o'qiganmiz. O'zimizning diyorimizdagi masalan Sunnatulloh Bekpolat domlani Mabdal qiroat 1 2 3 kabi kitoblarini, arab tilini o'rgatuvchi kitoblarni o'qiganmiz, ammo lekin muloqot bo'lmagan. Ya'ni bu faqatgina ishlatilmagan lug'at bo'lib o'zimizda qolgan. Va bu narsa birinchi uchragan qiyinchiligimiz tilni bilmasligimiz bo'lgan. Ikkinchisi Misr diyorini bilmasdan safar qilganmiz. Ya'ni u diyorni saqofasini, odatlarini, u diyorda biz qanaqa kamchiliklarga uchrashimiz mumkin, bu narsalarni bilmaganmiz. Ya'ni xuddiki hamma narsa tayyorday borganmizda va birin-ketin bu kamchilik, bu o'sha kamchiliklarga duch kelganmiz. Keyin o'zimda paydo bo'lgan ilk tuyg'u mendan boshqa hech kim uchramasa mana shu kunlarga. Birinchi tarjimonlik kurslarida qizlarimizni o'qitishlik, keyin ularga yaqinroq bo'lishlik, ona kabi mehribon bo'lishlik. Masalan, biz oilamiz bilan borgan bo'lsak, hozir keyingi yillarda Misr davlatida o'qishlikka diyorimizda juda rag'bat katta, ya'ni xohish istak katta bo'lyapti. Va tabiiyki, talabalar ko'p safar qilishyapti. Shu safar mobaynida ularga ham yangiliklar, qiyinchiliklar bilan birga duch kelmasligi uchun biz 2-3 talabamiz, o'zbekistonlik talabamiz bilan birgalikda, ulardan birlari biologiya o'qituvchisi edi, birlari ona tili adabiyot o'qituvchisi edi. Opalarimiz, singillarimiz bilan birlashib, kichik bir markaz tashkil qilishni niyat qildik va avvalo konsulligimiz bilan birgalikda, O'zbekiston konsulligi juda katta yordam berdi desak bo'ladi. Ular bilan birgalikda ustozlarimiz bilan, ya'ni bizdan oldingi borgan katta ustozlarimiz bilan, ularni duolari bilan, ularni fikrlarini olib, doimo hech qachon masalan men o'zimdan bir ishni boshlab keta olmayman. Albatta ustozlarning yo'l-yo'rig'i bilan bo'ladi. Bizani diyorlarimizdan Misr diyorlariga safar qilib, katta yutuqlarga erishgan ustozlarimiz bor. Ularning duolari va maslahatlari bilan kichik qizlar markaziga asos soldik. Aynan o'sha markaz keyinchalik katta bo'lib, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf markaziga aylandi, shundaymi? Shunday. Men ma'lumotlarim eshitishimcha ma'lumotlarga ko'ra, dastlab u yerda Hazratimizning kitoblari juda ham oz miqdorda bo'lgan. Ayni paytda juda ko'p miqdorda. Demak, talab va ehtiyojlar juda ko'p bo'lgan. U ehtiyojlarda talablarning ko'pligiga sabab nima deb o'ylaysiz? Bu yerda bir nechta sabablar bor. Misrga Al-Azhar universitetiga o'qiyman deb safar qilgan talabaning yoshi, masalan, 17-18 yoshda bo'ladi, to'g'rimi? Va bu eng katta xato o'zimizning diyorimizda yozilgan va o'zimizning kutubxonalarimizda turgan kitoblarni o'qimasdan turib safar qilishlik. Masalan, birdaniga arab tili hamma narsani kaliti deb o'ylashlik. Bu katta xatoimiz bo'lgan. Masalan, ustozlarimizdan birlari biz o'sha hazratimizning yo'llarini davom ettirsak, mana shu ularning kitoblarini keltirsak degan maslahatda borganimizda chiroyli gaplarni aytgandilar. Hazratimiz yozgan kitoblarni
to'liq o'qigan talaba Misr diyorida hech qanday qiyinchilikka uchramaydi. Mashalloh. Har qaysi sohada bo'lsin, ta'lim sohasida, oilada, arab tilini o'rganishda bo'lsin, ya'ni ilm olishlikdagi qiyinchiliklarni davom-davom oshib o'tishlikda Hazratning kitoblari xuddi bu yordamchi bo'ladi-da. Shunday deganlar. Va bu haqiqatni biz o'zimizni tajribada ko'rib chiqdik. Biz birinchi kitobni o'sha sunniy aqidalardan boshlaganimizda juda ko'p savollarimizga javob olganmiz. Masalan, oilaviy Misrga safar qilganlarida erkaklar, o'g'il-bolalar masjidga boradi. Tabiiyki, masjidda masalan bizlarni ota-bobolarimiz o'rgatib ketgan namozlardan boshqacha namozni ko'rishlari mumkin. Va albatta, u ham to'g'ri. Masalan, bizlar Abu Hanifa, Nu'man ibn Sobit hazratlarining mazhablarida namoz o'qib kelgan bo'lsak, o yerda masalan Moliki yoki Hanbali mazhabida namoz o'qiladi va tabiiyki o'z diyorida bu kitoblarni o'qimasdan borgan talablarga bu narsa xuddi boshqachadek ko'rinadi. Va uyga kelib savol-javobdan boshlaydi, ota-onani savol-javobga tutadi. Ota-ona masalan Hazratni fiqh borasida yozgan kitoblarini o'qigan bo'lsa, to'liq javob beradi. Sunniy aqidalarni yoki kifoyani o'qigan bo'lishsa mazhablar tarixini o'qigan bo'lishsa to'liq va chiroyli javob, qoniqarli javob beradi. Va aksincha bo'lsa-chi, aksincha bolada boshqa narsa shakllanadi. Ya'ni men diyorimda xato namoz o'qigan ekanman yoki ota-onam menga xato namoz o'rgatgan ekan, bular arab bo'lgani uchun bular ko'proq biladi degan narsa paydo bo'ladi. Va bu mana shu narsalarni oldini oldi. Ya'ni bizning kutubxonamiz, suhbatlarimiz, ruhiy tarbiyada ham xuddi shunday. Hattoki bugun arab ustozalarimizdan eshitadigan tahsinlarimiz bor. Ya'ni markazimizda faoliyat yuritayotgan yoki Azharimizdagi ustozlarimizdan biz ko'p shu o'zbek qizlarini odoblari haqida chiroyli gaplarni eshitamiz. Axloqlari haqida, tarbiyalari haqida, ustozga bo'lgan hurmat, Qur'onga bo'lgan hurmat. Bu haqda biz juda chiroyli gaplarni eshitamiz va shuning uchun men o'ylaymanki, biz ulug'larimiz oldida, hazratimiz oldida qarzdormiz desak bo'ladi. Faqat bizani bu qarzni qanaqa uzish mumkin? Bu kitoblarni o'qib amal qilish bilan birga deb o'ylayman. Siz ayollarga e'tibor deganda, nima ayolni jamiyatdagi o'rni haqida nima deya olasiz? Bu savolingizga javob berishdan oldin men hazratimizni oltin so'zlarini, oltin harflar bilan har bir ayol, har bir jamiyat dagi shaxs yodida tutishini xohlardim. Erkak kishi tongda uydan chiqqanda jamiyatni qurishni boshlaydi. Masalan, ko'prik quradi, savdo-sotiq ilmi, bino quradi. Ayol kishi esa xonadonida jamoatni quradi. Ya'ni insoniyatni, insonni tarbiyasida onani roli katta bo'ladi. Onani izi asari katta bo'ladi. Shuni shu so'zni o'zi yaqqol ko'rsatib turibdi, uni onani ayolni jamiyatdagi o'rni qanaqaligini va buyuklarimizning hayotiga nazar soladigan bo'lsak, har bir kuchli erkakning ortida ayol turadi, ona turadi. Xoh Imom al-Buxoriy hazratlarini onalarini olaylik. Imom G'azzoliy hazratlarini onalarini olaylik. Bu yerda ko'plab mana hozirgacha hanuzgacha islab o'tiladigan ustozlarimiz ham onalarini o'rnini juda ham katta e'tirof bilan eslashadi. Bu narsa menimcha qiyomatgacha, ya'ni dunyoda dunyo davom etar ekan, ayolning o'rni beqiyosligicha qoladi. Ustoz sifatida, bir ona sifatida bugungi jamiyatda ayollarni, qizlarni tarbiyasi haqida nima deya olasiz? Ularga qanday tavsiyalar berarlardingiz? Onalarga aytadigan gaplaringiz bo'lishi mumkin. Avvalo ona sifatida aytadigan bo'lsam, o'zim ham 7 farzandning onasiman. Mashalloh. 7 o'g'il farzandni tarbiyalab, bugungi kunda ularning hammalari o'zim bilan birgalikda Misr diyorlarida ta'lim olishyapti. Ona bu xuddi qo'rg'onga o'xshaydi. Qo'rg'on qanchalik mustahkam bo'ladigan bo'lsa, u qo'rg'onga tahlika soladigan holatlar shunchalik nochor bo'ladi. Ya'ni ona bu qo'rg'on, ona bu madrasa. Farzand o'sha narsani onasida topolsa, chetga murojaat qilmaydi. Ya'ni masalan, o'zim farzand tarbiyasida ko'p
qiyinchiliklarga duch kelgan paytimda darrov kitobga murojaat qilaman. Ona ilm olishda izlanar ekan, farzandi yuksalib boraveradi. Endi bu yerda siz alohida ta'kidlab o'tdingiz, qiz farzand tarbiyasi. O'zim qiz tarbiyalamagan bo'lsam-da, meni eng nozik og'riqli tarafim ham shu. Qiz bola alohida mavzu. Tarbiya. Qiz bolani tarbiyasi, qiz bolani hattoki agar qoida kiritish mumkin bo'lganida men o'zimdan shunaqa qoida kirgizgan bo'lardim oilalarga. Qizi bor xonadonda baland tovushda gapirilmasin deb. Ya'ni qiz bola o'ta nozik, guldan nozik bo'ladi. U jamiyatni davomchisi. Ya'ni kelajakni davomchisi bo'ladi. Masalan, kelajakni davomchisiga qanday qarash kerak? Juda katta mas'uliyat bo'ladi. Ular agar mehr deydigan bo'lsak, meharni eng ko'pini qizlarga berish kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hadislaridan kelib aytadigan bo'lsak, hattoki hadiya beriladiganda birinchi qizlarni tanlash. Buning nima sababidan? Ularning qalbi nozik bo'lish. Ularning shu ikkinchi marta ikkinchi bo'lib hadiyani olishlik ham qalbiga azor beriladi. Yoki kimning 3ta qizi bo'ladigan bo'lsa, o'sha qizlarni tarbiyalab, o'stirib, undirgan ota-onaning mukofoti jannat bo'ladi. To'g'ri. Mana shu hadislarni o'zi bizga yo'llanma ko'rsatmaki, qiz bolaga alohida tarbiyasiga yondashish kerak. Nihoyatda go'zallik bilan, muhabbat bilan yondashish kerak. Hozir menga kim baxtli deb savol bersangiz, men qizi bor odam baxtli degan bo'lardim. Qizi bor uy boshqa. Men mana shu ko'rsatuvdan foydalanib aytgan bo'lardim. Har bir qiz o'stiradigan xonadonlarimizga, o'zbegim xonadonlariga qizlarga eng chiroyli ismlarni qo'ysinlar. Chiroyli erkalasinlar, toki u o'zini mehmonligini har kuni, masalan, mehmoningizga qanaqa chiroyli muomala qilasiz. Qiz bolani bizda mehmon deydi. Shu mehmonini kutadigandek, kuzatayotgandek har kuni his qilishlik kerak. Juda e'tiborli bo'lishimiz kerak. Menimcha shunda jamiyatimizni sog'lom, go'zal va taraqqiy etishida katta hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Qiz bolani tarbiyasi bilan birgalikda. Siz o'sha faoliyat ko'rsatayotgan, olib borayotgan o'sha markazda, demak, hammasi siz ayollar bilan ishlaysiz. Shu ayollar bilan ishlash jarayonida, demak, siz shunaqa xulosalarga kelib chiqqansiz, to'g'rimi? Shunday. Aynan o'sha qizlarda siz mana ko'p uchraydigan, siz ko'p duch keladigan qandaydir oilasidagi muammolar yoki jamiyatdagi muammolar bilan qorishgan holatda deylik, nimalarga ko'proq, qanday muammolarga duch kelasiz qizlarimiz bilan? Siz o'zim ay qiz farzand tug'maganman, katta qilmaganman deyapsiz, lekin aksar faoliyatingiz ayollar bilan ishlaysiz. Ayollarimizda, qizlarimizda ko'proq qanday muammolar bor? Muammolarni yechimini Robbimizdan so'raymiz. Alloh taolo har birimizni holatlarimizni isloh etsin va muammolari yo'q desam xato bo'ladi, lekin bularni bartaraf etishlikdagi yechimni so'rasangiz javob bergan bo'lardim. Muammoni gapirishni xohlamayman. Mayli, o'sha yechim haqida gaplashamiz bo'lmasa. Agar mehr. Mehr, muhabbat. To'g'ri. Har qanday mushkulot bilan kelgan qizni mana shuna bag'rimga bosaman, onajonim desam, hali g'azab bilan kelgan qiz ham shundoq tushadi. Qizlarimni hech qachon, masalan, ularni ismi Amina bo'ladi yoki Sofiya bo'ladi. Yoki Nargiza bo'ladi. Men ismida doim masalan Ominam, Fatimam, Maryamam deb gapiraman. Chunki bu narsa tilda emasdi, bu haqiqatda o'sha qalbda har birini o'zini o'rni bor. Xuddi ular gullarga o'xshaydi. Men qalbimga ekkanman. Har birini o'zini o'rni bor. Masalan, o'sha Misr diyorida o'qiydigan qizlarimni har birini ismini, sevgan kitobini, ranglarigacha bilaman desam xato qilmayman. Masalan, har bitta, hattoki tushlarigacha so'rayman desam bo'ladi, chunki bu qiz bolani nozik xilqatligini hisobga olgan holatda. Ularni muammolarini ko'rmayman desam ham bo'ladi. Muammolari qachon? Qachonki endi bu masalan ustoz sifatida qaraydigan bo'lsak, men o'zimni birinchidan ustoz demayman. Men ular kabi talabaman. Ya'ni
katta opa deymiz mi? Talaba. Talabalarni orasidagi katta yoshli talaba sifatida aytaman. Dangasalikdan qutulishsa hamma narsadan qutulishadi. Dangasalikdan qutulishsa va menga nima degan narsadan. Ya'ni bu narsani biz nima deymiz? E'tiborsizlikdan, loqaydlik desak ko'proq mos bo'ladi. Loqaydlikdan qutulishsa qizlarimiz, dangasalikdan qutulishsa bo'ldi. Mana shu ikkita muammoga yechim berilsa, bu katta mushkulotlarni oldini olgan hisoblanadi. Oldini olgan bo'lamiz. Endi turmush qurgandan keyinchi oila bekalarida itoat. İtoat deganda bizdan birdaniga bosh egasiga itoat kelib chiqadi yo'q. Robbisiga itoat, rasuliga itoat, ota-ona zavjasiga itoat. Mana shularni hammasini birlashtirsa juda muborak oilani bekasi bo'lishadi. İnşallah. Ularni ona sifatida nimalarga e'tibor berish kerak? Ona sifatida nima kamchiliklarni ko'rasiz desangiz, farzandini ko'proq eshitish kerak. Har bitta farzandni bitta buyuk shaxs deb birinchi ona qabul qilish kerak. Biz bilamiz, jamiyat o'sha tariximizda buyuk sarkardalar o'tishgan. Hattoki ular jismonan zaif, qo'rqoq bo'lishgan. Ammo lekin onalarini pahlavonim, botirim degan so'zlarini orqasidan ular buyuk sarkardalar bo'lishgan. Onani ishonchini orqasidan ona ishonishi kerak. Farzandiga birinchi bo'lib ona ishonishi kerak. O'shanda bizning millatimiz, bizning xalqimiz oldinga chiqishadi. Hammasiga, ya'ni u avvalo o'zimga va jamiyatdagi har bir xonimlarga bugungi muammolarning yechimini endi hammaga ommaviy aytadigan bo'lsak, kitob o'qishligimiz. Inshaalloh, agar biz yil o'sha vazifalarimizni bajarsak, kitoblarimizni har birimiz o'zimizga o'sha muhtoj bo'lgan kitoblarimizni o'qisak, demak, mana shu mushkulotlarimizni yechimi deb o'ylayman. Ayol baxti, yashashdan maqsad, oila baxti, oila muqaddas. Bu tushunchalar sizning nazdingizda qanday tushunchalar? Baxt tushunchasi asrlar mobaynida har bir insonni o'zini ongida har xil shakllanadi. Ya'ni hech kim masalan baxt degan so'zni bir so'z bilan ifodalab bermaydi. Masalan, meni o'zimni tushunchamda ayol baxti nimada? Ayolning avvalo baxti uni ayol bo'lib dunyoga kelganligida. Ya'ni ona bo'lib, vafodor juft bo'lib, nabiralariga bo'jon bo'lib, ayolning baxti shu. Men ayolning baxtini onalarimiz shunda topgan, buyuk onalarimiz shunda topgan. Ayolni oilasi tinch bo'lsa, uni baxti. Har bir ayolni birinchi xohlaydigan, istaydigan narsasi farzandlarini sog'ligi, tinchligi. Nafaqat jismonan sog'ligi, ma'naviy sog'ligi, ya'ni farzandlarni kamolotda. Agar ayol kishi farzandlarini komil holatda ko'rsa, bu ayolning baxti deb o'ylayman. Men o'zim ham shu narsani Allohdan so'rayman. Farzandlarimni kamolini ko'rishlikni va butun ummat onalari farzandlarini komilligini ko'rishsin. Siz o'zingiz baxtli ayol his qilasizmi? Alhamdulillah, baxtliman. 7 ta farzandim bor dedingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Ularni uylab, joylab, deyarli qutulganmisiz ulardan? O ikkala o'g'lim oilali. 2 ta kelinim bor, 2 ta qizim bor. Bu 7 ta farzandni tarbiyalash, o'qitish, bir jamiyatga bir faol inson sifatida yetkazish bu juda ham qiyin kechmaganmi sizga? Ayni paytda masalan biz o'zimiz 2 ta 3 ta farzandlarni tarbiyalashga qiynalamiz. Qiyin kechyapti. Ya'ni farzandlarimizni bizni qiyinchiligimiz nimada deb agar savol bersangiz, biz 2010 yili Rossiya davlatiga safar qilganmiz. Va turmush o'rtog'imni o'qishlari sababli ular Sergey Andreyevka nomidagi rassomchilik akademiyasida edilar. Ularni o'qishlari sababli biz Rossiya davlatiga safar qilib, u yerda 9 yil qoldik. Ya'ni farzandlarim rus tilida gapirishdi. U yerdan kelganimizdan keyin
bir yıl O'zbekistonda turib, mana 4 yil ki Misr davlatidamiz. Farzandlarim o'z yurtimdan ko'ra o'zga yurtni urf-odatlari, o'zga yurtni tillarida gapirishyapti. Qiyinchiligimiz shunda. Ularga qanchalik harakat qilmaylik, o'sha ona yurtimizni tafti, ona yurtimizdagi biz olgan, masalan, men yoshligimda olgan muhit yetmadi. Shuning uchun o'zimni aybdor deb hisoblayman. Va masalan, farzand tarbiyasida shu tarafdan qiynaldik desak bo'ladi. Lekin Alloh taolaga hamdlar bo'lsin. Ular hammalari hozir Al-Azhar universitetida. Ba'zilari boshlang'ich, ba'zilari tayyorlov kurslarida o'qiydilar, hammasi o'qiydilar. Alhamdulillah ularni to'rtalasi hofizi Qur'on. Mashalloh. Bu faxrlanadigan bir nima deb o'ylamayman, lekin xursand bo'lgan tarafimki, jamiyatga agar ularni foydasi tegadigan bo'lsa, xursand. Farzandlarim jamiyatga foyda, ya'ni mening bolam emas, o'zbekni bolasi, islomning bolasi bo'lsa, men shunda baxtliman, shunda xursand bo'laman. Ummatning farzandi bo'lsa, xursand bo'laman. Demak, siz to'tta qorini onasiz, siz eng baxtli ayolsiz. Allohga shukr. Mashalloh. Markazda tahsil olib, yurtimizga qaytgan opa-singillarimiz, davlatimiz, dinimiz uchun qanday o'z hissalarini qo'shishadi? Avvalo markaz talabalari, ular Al-Azhar universiteti talabalari. Ya'ni bilimni faqatgina arab tilida olib qo'ymasdan, ular o'zimizning yurtimizga kelgandan keyin ona tilida dars berishlari kerak, ona tilida tushuntirish olib borishlari kerak. Bu markazimizda olgan ta'limlari, ya'ni shayx hazratimizning kitoblari asosida, manhajlari asosida olingan ta'limning foydasi yurtimizga qaytgach yaqqol ko'zga tashlanadi. Qanday qilib? Masalan, faqatgina Azharni o'zida ta'lim olib kelgan talaba arab tilida dars bera oladi va o'zbek tilidagi o'sha adabiy nutqning kamligi yoki bo'lmasa kitob yozishlik yoki biron bir maqola yozishlik mana bu tarafda sust bo'ladi. Ya'ni ular ko'proq arab tili mutaxassislari bo'lib kelishadi. Endi bizning madrasa markazimizda ham o'qishsa, ham Al-Azharda o'qib, ham markazimizda shayx hazratlarining manhajlari ostida o'qigan talabalarni Azhar faqatgina Al-Azharni bitirib qaytgan talabalardan farqi o'zbekona, ya'ni o'zimizni o'zbek tilida so'zlashishlari. O'zbek tilida terminlarni ishlatishlari va masalan albatta ular mutaxassisliklari islomshunoslar bo'ladi, dinshunoslar bo'ladi yoki masalan hadisshunos bo'ladi. Ona tilida o'z yurtiga kelib ish faoliyatini davom ettirishlikda katta yordam bo'ladi. Qanday tilaklaringiz bor, niyatlaringiz bor kelajakda? Sizni orzularingiz, tilaklaringiz, maqsadlaringiz? Orzularim. Eng katta orzuim yurtimizda ta'lim olishlik. Qizlarimizni uzoq safarlarga chiqmasdan, qiz bolada baribir yo'llarni azobi, sog'inch, diyorimizda buyuk bir xuddi Azhar kabi universitetlar bo'lishliklari, oliygohlar bo'lishliklari ayollarimiz uchun. Masalan, men Samarqand viloyatidanman, Samarqand shahridanman. Samarqandimizda yo'q. Masalan, men boshimdan o'tkazdim va hozirgi talabalar, talabalik o'zi qiyin. Masalan, o'z yurtimizda bo'lsak-ham, talabalik talabaga biz boshqacha qaraymiz. To'g'ri. O'zga yurtda qiyinchilik oshadi. Talaba qizlarimiz o'z yurtlarida dinni o'rganishsa, ya'ni bir tarafni aytadigan bo'lsam, hozir Misr diyoriga borib, talaba qizlarimiz kimlarning kitobini o'qiyapti? Imom Buxoriy hazratlarining kitobini o'qiyapti. Imom Marg'unoiyning kitobini o'qiyapti. Imom Maturidiyning kitobini o'qiyapti. Hazratimizning kitoblarini o'qishyapti. Diyorimizda o'qishsa, safar mashaqqatlari, ota-ona sog'inchi, ya'ni musofirchilik azoblari, musofirchilik azoblari shu barham berilgan bo'lardi. Inshaalloh. Yana bitta orzularimdan biri jamiyatimizda diniy ayol, dunyoviy ayol tushunchasi yo'q bo'lsa. Ya'ni bu kishi dindor, bu kishi dunyoviy degan so'zlar, ya'ni asli musulmonmiz, dindormiz. Asli ilmni sevamiz. Ya'ni shu so'zlarni, masalan, tushunchalarni yo'qolishini,
Mesela maktablarımız, ko'chalarimiz, biz o'zbekmiz, o'zbek ayollari. Xuddi mana Fatimai Samarqandiyalar kabi butun dunyolarga fiqhda ustozi bo'lgan qizlarimiz chiqishsa, orzularim shu. Rayhon opa, ilohim orzularingiz ro'yobga chiqsin. Har bir musulmon ayolda, umuman jamiyatda ta'lim olayotgan, u yaqinda bo'lsin, uzoqda bo'lsin, ilm olayotgan har bir ayolni maqsadi chiroyli bo'lsin, niyatlari ro'yobga chiqsin. Alloh muvaffaq qilsin. Katta rahmat. Tashakkur. Kelganingiz uchun rahmat.